Yoshligimizda shunaqa narsa bo'lardi aka. Bir mayizni o'nga emas, menga bo'ladigan onam bo'lganda. Bir dona Snickers qandi bor-u. Shokolad. O'sha narsani bir uyga olib kelsak, shunday to'rga bo'lardi, to'rtta farzandga bir xil bo'lardi-da. Haligini hozirgacha esimdan chiqarmayman, hech kimdan kam qilishmagan uydagilar masalan. Dadamlar masalan bitta narsani ichkimiz kelyapti, yegimiz kelyapti desa, bir karobka qilib olib kelib qo'yardi, hayron qolardim. Mazza qilib to'yib-to'yib berdik. Onamlar ham tashqaridan bir ishdan qaytayotganda o'sha narsani ham bir Snickersni nima deydi, bir to'rtta olsa bo'ladi-da, to'rtta o'g'ilga arzimagan pul. Bir oqibatni yanada yaqinlashtirmoqchi bo'lganmi bilmadim, bir dona shokoladni shu to'rga bo'lib berardi.